assalomu alaykum siz bilan ko'rishib turganimdan xursandman bugungi mavzuimiz bel kiyimlarini konstruksiyalash mavzusi turkumidan konus shaklli yubkalar deyarli aksariyat yubkalar biz o'tgan darsda siz bilan loyihalagan to'g'ri buchimli yubka andazasidan kelib chiqadi jumladan konus shaklli yubkalar ham to'g'ri shakldagi yubka bazaviy asosidan keltirib chiqariladi hozir men sizga doskada buni tushuntirib beraman keyin esa siz bilan birga qog'ozda yubkani loyihalaymiz demak biz o'tgan safar siz bilan mana bu shaklda to'g'ri buchimli yubkani bazaviy asos andozasini tayyorlab olgan edik endi bundan qanday qilib konus shaklidagi yupkalarni keltirib chiqaramiz sizga ma'lum konus shakldagi yubkalar mana bu holatda ya'ni ya'ni konus shakldagi yubkalar yubkalar hisoblanadi bular qalin matolardan qilinganda kengligi ko'proq bo'ladi kengligi kamroq bo'ladi yupqa matolardan qilinganda esa kenglik ya'ni yozgi matolardan tanlangan modellarda kengligi ko'proq beriladi uh, bu juda ham juda ham oson hozir o'zingiz guvohi bo'lasiz demak aytaylik mana bu yubkani bazaviy asos andozasi bu andozani biz mana bu shaklda qirqamiz yoki yarmini ko'rsatsam ham qulay bo'ladi sizga aytaylik mana bu, bu, bu uh, buklov shakldagi yubkani asos andozasi mana mana bu andozani biz demak bu yoqqa buklov bu yog'i ochiq holatda yon tomoni bu o'rta o'rta qismi mana to'g'ri chiziq o'tkazamiz va mana qaychi yordamida kesiladi endigi keyingi ish esa yubkani вiticкаlari yopilib mana buye yopiladi mana bu qismi esa ochiladi mana demak bu yopiladi yopilganda o'z o'zidan bel sal yuqoriroqqa ko'tariladi mana pastki qismi qoladi mana bu qirqilgan kesim esa ochiladi mana ochilib o'z o'zidan pastki qismi ham yuqoriga ko'tariladi bu yo bu asos bazaviy asos andoza edi ana endi bundan asosiy konus shaklli yubkaning asosiy andozasi keltirib chiqariladi mana chok haqqi beriladida mana asosiy andoza keltirib chiqariladi yordam yordamchi andoza esa yordamchi anduzadan esa foydalanilmaydi mana shu shaklda Mm, konus shakldagi yubkalarni keltirib chiqarishimiz mumkin agar konus shaklidagi yubkalarga biron bir detallar kiritilgan bo'lsa aytaylik oldi qismida mana bunga o'xshash shakllar berilgan bo'lsa yoki bo'lmasa soddaroq holatini ko'rsatib o'ting yoki bo'lmasa mana bunaqa kaкетka berilgan bo'lishi mumkin tugmalar qadalgan bo'lishi mumkin ixtiyoriy shaklda bo'lishi mumkin bularni man bularni esa mana bu loyihalagan mana konus shakilli yubkamizni ustiga xohlagan tarzda chizishimiz mumkin bo'ladi aytaylik mana bu kaketkali yana ba'zi holatlarda mana konus simon bo'ladi va cho'ntakli bo'lishi mumkin mana oldida tugmalar qadalgan yani, cho'ntakli bo'lishi mumkin bunda mana bir ikki deylik uchinchisi yana shunaqa bo'ladi konus shaklidagi yubka mana yubkada oldida cho'kka bo'ladi yoki шlitsasi hmm. oldida qirqimi bo'ladi va yonida buni ham cho'ntaklari bo'lishi mumkin demak birinchi holatdagi yubka juda ham oddiy loyihalash mana konus shakl yubkani asosi tayyor bo'ldi men buni ustiga har qanaqa tarzda loyihalashimiz mumkin bo'ladi aytaylik mana kaketka olamiz kaketka birinchi shakldagi model hosil bo'ldi mana alohida ad, alohida qirqib bichib olinadi ikkinchisini hosil qilishimiz uchun esa ikkinchi deylik ikkinchini hosil qilish uchun kaketka qo'ymaymiz cho'ntak o'rni belgilanadi cho'ntak o'rni mana bu shaklda man, buyoqdan to'rt besh santimetr pastga o'n to'rt o'n besh santimetr tushadida xohlang to'g'ri xohlang biroz qiya shaklda cho'ntak o'rni belgilab yubkadan olib tashlanadi demak bu ikkinchi model uchinchi modelda agar yubkaning oldida hletsai ya'ni yopiq atrezga o'xshagan qirqama mm bo'ladigan bo'lsa mana uchinchi deylik yubkaning oldiga besh santimetr chiqiladi yuqoriga ko'tariladi kerakli uzunlikda va 45 gradus qiyalikka mana bunaqa chiqiladikman buni o'n besh yigirma santimetr deylik qirq gradus qiyalikda chiqiladi bu yubkaning oldi qismi hisoblanadi ana endi siz bilan hozir yubkani qog'ozda loyihalab ko'ramiz